Do'stlar, shu vaqtlar xayrli bo'lsin. 2015 1-oy shanba kelar yil 1-oygacha 1.6 50 motor chiqadi SUV deydigan 9300 ko'p do'stlar. Mashina urib tekka almashqa avval qattilam yo'q. Shanba kelar yilga to'liq bor. Mashinani chaqirib o'ylayapmiz. Ganshi poganni jalla qilib yo'l sepirma 9300 ko'p do'stlar. Shanba kelar yilgacha. Va chaqlarim yangi sep qo'yib ekan bular. Yip yangi chaqib ekan. Bir ko'p pul ishga aytgansizlar, mashinaning rangi chila rangida keyin zapas yaxshi qiling va ammo lekin SUV mashina desam bulut deydigan do'stlar qolsa haydab olsam bo'ldi. Mashinaning rangi chila rang zalik surib ekan. Mashina 1.6 L may sarfiyati tuvan SUV mashina va ammo deydigan do'stlar ham boshqa kelar to'liq bor. Urib so'qlar qatilam yo'q. Qarasanglar, chaqnim no chaq va to'rtlik payda. Pulisi 9300 ko'p pul olasizlar. Mashina boshqaliksan eng oliysi rolni ish qildirib anjam bor, rollarim qat'iy mavsum yo'q, iPad igra mashinada to'nglik mushkulliksan eng oliysi. Urib so'qlar suduqa avval qat'iylam yo'q, seyans yuanjan chiqadi, pulisi 9300 ko'p pul olasizlar. Buga yana mashina basimiz. Chilib qolsa, nima qolsang, urib qolsang, degan bespasak bo'ldi, planni qilib qolib qolsa. 15 birinchi shanba boshdan kelar yil 1-oygacha pulisi 9300 ko'p pul olasizlar. SUV mashina bormi deydigan do'stlar. Kichikina javchini deydi-ku, bu mening qosim SUV mashinalar. Undaq qolsa arab qazaqlarga ehtiyoj bor bo'lsa, qochir qilsam, yaqinda qolayotgan hamma ko'ptiga bir rahmat.